Rahmat. Добрый вечер, с праздником. Rahmat, sizga ham. Rahmat. Zo'r javob bo'ldi. Taqdimot ahvolini qara. Mavsum hitlari deb ma'lum yozib qo'yishdi. Lekin olib xilini o'chirib tashlasin. Tabriklaymiz, ilohim bunaqa mukofotlarni ko'p. Eshityapsizmi? Siz gapiryapman. Gap soqolda ham emas. Raqqosani noto'g'ri tanlagansiz. Sendagi qomat boshqalarda yo'q deysiz. Bunaqa qomatli qizlar juda ko'p-da. Festivalcha emas, nima bo'lardi? Lekin hozirgi sahnada hamma yangrayotgan ashulalar manimcha mavsum hitlari emas.